Qayerlarda ish bo'lyapti? Moskvada ish bo'lyapti. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Siz gaplashgan qizga ular bizlar bilan marozamiz emas. Biz yangi kelganmiz, lekin u kishini qo'llarida ishlamaymiz. Yo'q, bil tushundim shuni. Ha, biz o'zimiz uchun ishlaymiz. Qanaqasiga kirmoqchisiz? Manda 3000 bor, bir xotga kirib chiqasiz. 4000 ligi ikki xotga kirasiz. 5000 ligi ikki xotga mineti bilan kirasiz ichida. 10 000 ligi bor, полный programma, anali bilan. Qanday ketdi? Yozib bunga kirasiz. Bundan chiqqan narsamni qilib og'zimga olmaymanda yoki mandan chiqqan narsani bo'g'izga olmaydida. Shunga yoki bittasini tanlab kirib ketasiz. Demak, qo'y, axir lampochkalarni sindirasan. Yuring, kiraylik shu. To'xtang. Shu yerda puli. Ha. Qancha bo'ladi услуга lar bilan jami sizniki? 5000. Yo, og'izga yo'q, unaqa tashlash yo'q Olasiz og'izga. og'izga. 4000 likka kiring. Yo, og'izga tashlash yo'q, shu ikki xil chiroyli mineti bilan. 5000 bering. Rosa og'izga tashlash yo'q unaqasi. Ha, 5000 bering, ikki xotkasam. Yo, 5000. 5000 bering. Beraver. Chiroyli bo'lib chiqadi. Og'izga Tashlari ham bormi, yo'qmi? Massaj? Massajga alohida berasiz. Hay, qilib beraman. 7000 bering, ha? Iya. 6000 bering, massaj qilib Hay, beraman men uchun. qo'y endi. Keyin men klient qilib qolaman sizlarga, ya. Aytolgina? Kiraylik. O, tilla tishingizni o'ylang, tilla tishingizni tashlab keting. Eshik yopdim, Monika. Nima kulasizlar, e? Tova oldim. Ripchigim ichiga qo'yib tushib ketmasin. Sakkiz oyoq yeysizlar, balkon. Yo'ligida yomon ko'rgan narsam bor. Bu omi ko'p qichitadi-da. Seks qilayotgan payti ko'p bo'shantirmaydi. Kayf beradi. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Tinchog'ami? Ko'cha. Bechora bola уже gapirgan gapingdan ele уже tashlab bo'ldi yo'lda. Bu ko'cha erim tashshog'ing ana shu mo'ljalda o'taman. Mana shunaqasiga. Mana shunaqasiga qilib mo'ljallab o'taman erim tashshog'iga. Ish bo'lyaptimi? Ha, блядь, yangi Ya, qo'shdik. Balkon, iltimos, menga klient bo'lib kelinglar. Soqqani soqqaga bosinglar, iltimos qilaman bor. Хотя bir oy ishlab ketay, bitta omamga turistga olay, buni ochiqchasidan. Sikkan paytim ochib o'tirmayman-da, yechib o'tirmayman, teshikchasi bo'ladi. Ishlayapsizmi? Ishlayapsizmi? Ha, ishlayapman aka, keling. 10 000 dan boshlanadi maniki aka. Полный programma. Mayli, qanchadan? Gap pulda emas, gap shu надежный joyida kerak bizga. Uning pul mul Sotib qiziqtirmaydi. aka, qizlari ikkita qiz ishlaymiz, muomalamiz zo'r aka, реальный hayotda. O telefonda sho'xlik bo'ladi. Shuna kirsak, arqadan bitta papkani olib kirsak, "Гражданин, ваш документ" deb kelmaydimi? Yo'q aka, unaqasi bo'lmaydi, ularga o'zimiz javob beramiz. Надежный, aka, четко. Yoz tomosha qilib turibman, bittasini olib kirib ketdi. Kim? Sherigimmi? Bir bacha shu yerda eshikdan kirib keldi, shuni birovini olib ketdi-da, men qarab turibman, shuni kuzatib turibman. Eshikka kirib ketdi ular. Eshigimizdan hech kelmaydi aka bizam. Manisa. 10 000 ga полный programma. Anal, рот кончайный seks. 5000 ga ikki xotga seks va vaq vaq bor rezinka bilan. 4000 ligi без rezinka. Undan bo'lmaydi. 3000 ligi bir xotga sikib chiqib ketasiz. 4000 ligi без rezinka. 4000 lik без rezinka. Ikki xotga. Ertalabgacha bo'ladimi? Ertalabgacha tursak ya shosha chiqib ketish kerak. Uchalari qo'taqa yotasizlar aka. Ikkita kelsangizlar bo'ladi. Bittalarni qayoqqa qo'yaman? Qo'tag'im ustiga qo'yaman aka. Qiziq gapirasiz. Yoki hammam yalatib shamolatib o'tiramanmi? Ana shunday qilasiz. Og'ziga yotgancha qilaymi? Olib keling, ha, qizlik olinmagan biz og'ziga berib o'ynayman. Bittasi bunday qilib turadi. Iya. Aka, og'ziga berib o'ynayman. Sho'g'liq-sho'g'liq-u, nima konkret gapiray, unday. Men ham konkretni gapiryapman. Nochim 20-25. Bu 15-20. Mayli, yosh не важно, u yosh hammasi bir xil bo'lib yotibdi, u titilib yotibdi shunday. Yosh demayapti aka, qarang, qarang aka. Siz ночь ga kelmoqchisiz ekan, to'g'rimi? Ha, ночь ga deyapman-da, ночь ga tushunyapti. Ночь, Men qayerga qarang, endi qarang aka, bu yoq tushunyapti, aytyapti, siz tushunmayapsiz. Ikki kishi, u yerda ikkita qiz bor xolos, uchta emas. И ikkita qizga sharoit bor ekan. Ha, bo'ldi. И bu qizga ночь ga qolaman desangiz, 20 ming, 25 minggacha. 20 ming, 25 ming ekan. Agar sherigi bilan ночь ga qolaman desangiz, 15 ming, 20 ming ekan aka. Tamom. Man yoshimga qarab hurmat, narx qo'yaman. Öyle. Словарь esimdan chiqyapti o'zim ham. Ha? 30 ming qo'ymaysiz ama. Ha, sherigim qaraganda nima deyapti? 30 ming bo'lmaydimi dedi. E, aka, Bo'ldi, mana ночь bor Anali ekan bilan aka. beraman aka. Ikki xotga anali bilan beraman. Adres qanday tashlaysiz endi, bu qanday bilsak? Ko'ch teshigini Men bitta ishida yashayman. Keling. 30 ming bering. Ko'ch teshigini katta qilamiz. Balki qilasiz. Men Moskovskiy oblastda yashayman. Moskovskiy oblastda Mitishida yashayman. Siz qayerda yashaysiz? Man Moskva центр daman aka. Metro Medvedkovoda men. Ebi aka, siz kelaman degancha уже kechqurun ham tushib bo'ldi aka. Ebi, nima qilamiz endi? Qo'ying aka. Qaysi metroda? O'zim aka, kelganman. Yo'qolib ketingda nariga borib, qumcha uni babal qilib keling aka, boring. Mani savdom buzmangda, bu yerdan kelib o'tirib oling. Barakam qochib ketadi hozir. 30 ming beraman deya bitta taksi bilan boraveradi. Deb qo'yib. Ha? Taksini ochib turaymi, taksini ochib turaymi deydi. Ay yuragim. Aka, dorilarim qolmagan, dorilarimni olib kelib bering. Taxtini ursam foydasi yo'q. Baribir bel og'rib qolmaydi. Monika bilan bitta yoting, belingiz og'rig'ini qoldiradi. Kecha uchrashuvga Nima chiqdingizlar. bilan? Kecha aylanishga chiqdingizlar-yu. Men orqadan kelaverdim, sizlar birma-bir bunaqa kelaverdingizlar-yu. Kayf bo'lgandir. Monika bilan yotamanmi, Ponika bilan yotaman, baribir foydasi yo'q. Грыжа baribir yo'qolmaydi. Грыжа, mo'mayniki emas. Men aytyapman. Ketanal krem bilan oling. Nomeringizni yozing kechikada. Hop, yozib qo'yaman hozir. Aytyapman-ku. O'shani ketanal krem olasiz, surasiz, yotasiz. Yozinglar nomerini. Men aytib turaman, yozinglar. Dadish, dadish nima? Paq aka, dadish nima böyle erim esidan Yozinglar. erim esidan tushib. Paq aka, qo'ying aka. O'zingiz nomeringizni bermang, siz joningizda qiz yo'q, лесбиянка yo'q aka. Yozinglar nomerini 901 731 71 00. Ertaga Paq aka vaqtingiz bormi? Ha? Onam yo'llarga borib telefonni berib kelish kerak, sim kartam bilan. Har kuni 10dan keyin vaqtim bor. Похуй. Taksingizni ko'taraman. Просто man yonima borib kelishga odam kerak. Puling bormi? Bor. Taksi. Taksidan gaplashib beraman o'zim. 2000 borish, 2000 kelish, 4000. Oltida borib kelsangiz bo'ldi ekan aka. Ha, shu. Oldiga bormayman deb yoniga borishim mumkin. Oldiga qiziqmay qoldim. Oldiga boraverib tentak qolaman men. Qayergaligini ham bilmayman. Uyini ham bilmayman. Qaysi metrogaligini ham bilmayman. Monikani Odam oldiga aldagan boralab. ularga. Monikani oldiga boralab bu kishi. Sim kartang o'zingga bo'lgani bilan Telegraming bega turibdi, ular. To'xtanglar, bitta narsani ko'rsataman, nima? To'xtanglar-da. Ko'tlar yetadi mana shuni eshik tagidan kirib kelishga. Yetadimi? Yetmaydi. Meniki yetar. Meniki Chiqib yetar. yuborasanlar. Meniki yetar. O'zingcha ko'tingga turska kiyib ol. Keng gapirib, kerrayib kelmani oldimga. E, tuxumingga sikay. Nazli, men bora olaman. Men ko'tim yetar. Siksang ham erimsan. Shuni bil. Nima deysan? Cho'ngacham mana tilla tishchalardan olay bu kishini. Tilla tishingizni qoparib olib sotaman endi, qalab turing. Pul kerak bo'lsa. Kim tilla tishi bor? Hozirgi odam tilla tishi bor ekanda, tilla tishingizdan deb gapiryapman aytaman. Bechora odam chiqib ketyapti, shu tilla tishini tashlab chiqib ketdi, tashlab chiqib ketmasa bo'ladi.